Bas qil, yetar deyishdi o'rniga mani onam shunday deganlar. Hiqqing chiqsa, taxtachaga tag' qilib, go'shtginangdan go'shtparakcha qilaman. Ko'zingni siydigini oqizma manga. Boshingdagi shapkami? Yo'q, shapka emas, носки mni kesib kiyib olganman, tavba qilin. Na носки bosh. O, jigarim, yaxshimisan, charchamayapsan? Nima unday gapiryapsan? Ha, nosim bor-da. Assalomu alaykum, Messi tog'a, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, ukam. Oyligim qachon tusharkin? Zo'r narsa aytaymi? Bir kuni bitta chol yoshligida o'lib qopti, yoqdimi? Yo'q, yoqmadi. Ye, aptigina ham qurib ketsin a. Akalar, hojatxona qayerda? To'g'riga borib, chapga burilib tushib ketasiz. Rahmat, nosim tupurib kelay. Issiq kartoshka o'ynaymiz, yig'ilinglar. Bo'lmasa oq terak, ko'k terak yoki o'rtaga tushar o'ynaymiz, bo'linglar. O'rtaga tushar o'ynaylik. E, farosatsiz, shuni qoqqandan kovlab olsang bo'lmaydimi? Qorning og'risa, hojatxonaga bor. E, shunday deysan-ku, endi kech. Neymar endi kech deydimi? Neymar, bor, ishtoningni almashtirib kel unda. Roltin kalla, xo'tlanch kalla. Ye, o'rning. Suares, qo'ylarga suv berish navbati seniki, tur yo'qol. Mani qo'yimga ham suv bersin. Kecha unikiga qaravdim. E, futbol o'ynaylik, ey. Qo'yxona bo'lib ketdi. Munisani eriga o'xshayman a. Yo'q aka, o'liga o'xshamaysiz. O'liga o'xshamaysiz. Soqolim bilan qasam ichaman. Aka, bugun futbol o'ynaymizmi? Qachon futbol o'ynaymiz? Ozgina qisib tursang, o'ynaysan.